Bugün Rusya'ya gidip, Koreya'ya, Amerika'ya gidip, 4-5 yıldan beri dondaraksız yo'qolib ketganlar. Ular ichida oilasiga ro'zg'orini butlab topganini yuborib turganlari bor. Ota-onasiga yuborib turganlari bor. O'sha yuborgan puldan ota-onasi Manbetdagi eski uylarni buzib yangisini qurdi, o'sha o'g'li yuborgan puldan. Eski mashinasini yangilab, yaxshiroq tuziroq mashina oldi, yana o'qilyapti, yana bu farzand qilyapti. Har holda unutgan yo'q. Alloh omadini bersin bularni. Lekin ketib butkul unutganlar bor. Bir tiyin jo'natmagan, bir so'm jo'natmaganlar bor. Ko'proq holatlarda xiyonat o'sha xotinni tashlab, bitta ikkita bola bilan tashlab pul topaman deb ketganlar xonadonlarda ko'proq xiyonat yuzaga chiqyapti. 4 yil, 5 yil bo'lgan ketganiga otasi xotinini yetalab kelibdi. Men yashamayman bu bilan, taloq qilaman. Menga nima taloq qilsang, men nima qilay? Solixa qizimiz bundan 2 yil, 2 yarim yil oldin oshqozon va qizil o'ngga kuygan, noma'lum kislota zilmasdan ichib qo'ygan. O'sha kunlari oshxonaga kirganimda yig'lab oyi deb chaqirdi. Chaqirganda kelib qarasam, og'zilari lablari shishib ketib qoldi. Ko'pirishni boshladi og'zi, qayt qilishni boshladi, shilimshiq qayt qildi. Suv shunaqa qayt qilishni to'xtamadi. Qayt qilavergandan keyin hushidan ketib qoldi. Hushidan ketib qolgandan keyin men qizimni ko'rib o'zim ham hushimdan ketib qoldim. Biz hozir qo'ldan kelgancha harakat qildik. Qo'limizdagi bor mol-mulkimizni sotib tuzatishga harakat qildik. Doktorga olib bordik, ko'rsatdik, sampida davoladik. 3 marta operatsiya bo'ldi. Turkiyadan kelgan homila stent qo'ydi. Stenti neudachniy chiqdi, yaxshi chiqmadi. Qizimizni hozir zudlik bilan Rossiya Federatsiyasida davolatishimiz kerak, chunki uni vaqti juda ham oz qolgan. Boshida har 40 kunda borib ovqat yeyish uchun buzlab kelinardi. Bu kamayib borib 5 kunga tushib qoldi. Hozir har 5 kunda borib ovqat yeyish uchun buzlab kelyotdik. Endi oxirgi marta borganimizda mana burniga shlanka qo'yib beramiz, bu oxirgisi. Endi bundan buyog'i Rossiyaga olib borishingizga to'g'ri keladi deb tushuntirishdi. Endi hozir bizni muddatimiz oz qoldi. 10-15 kun ichida shu qizimizni Rossiya Federatsiyasiga borib davolatib kelishimiz kerak. Ichidan shu hazm qilish mexanizmini yasab berar ekan shu yerda. Yaxshi insonlar ko'p xalqimizda. Shu kichkina qizim uchun yordam beradigan, yordam qo'lini cho'zadigan, ayamaydigan yordamini yaxshi insonlar ko'p, men bilaman. İlohim shu bizga shunchalik yordam qo'lini cho'zganlarga ilohim Allohim ming barobar qilib qaytarsin. Ikki dunyo saodatini bersin. Hech kim farzandi bilan sinamasin. Ilohim farzandi yo'liga farzand bersin. Shunaqa ilohim Allohim ko'rib biluvchi uch zot ajri savobi bor bilaman Xudo xolisa. Ajrasang, ajrashuvrani taloq qilsang qilur. Menga nimaga o'qing? Men seni nikohingni o'qimagan bo'lsam. Yo nikohingni men o'qidimmi? Yo siz o'qing. Nimaga meni oldimga kelding? Ajrashingni, xotiningni menga yetaklab kelding. Nimaga ajrashmoqsan? Rossiyada ishlardim, 4 yil ishladim. Kelib xotinimni xiyonat qilganligida gumonim bo'lib qoldi, deyapti. Gumon dedim. Isbot kerak. Gunohlar ichida isboti eng qiyin bo'lgan gunoh bu zino gunohi. 4 ta guvoh keltirish kerak. 4 ta. Mana video kamera bor, to'g'rimi? Fotoapparati ham bor, kamerasi ham bor. Bir joyda bir yigit bilan bir ayolni ushlab oldingiz. Begona nomahramlarni rasmga oldingiz. Mana dedingiz, ko'rsatdingiz. Shariat qabul qilmaydi bu guvohlikni. Chunki unda montajda mana bu boshqa o'rniga boshqa ham qo'yib qo'yish hozir. Montaj qilyapti. Umuman boshqa. Dushmanchilik qilayotganlar shunaqa qilyapti. Birovga dushmanchilik qilganlar. 4 ta tomondan, 4 ta inson, 4 ta kamerada olsagina qabul qiladi. Ular ovalinglar, qani 3-yillari chaqiringlar, biz hozir kiyinib ketamiz, kutib turamiz demas kerak. To'g'rimi, rasmga olgunchi yotmasa kerak, yalang'och holatda. Xo'p, gumon qilyapsan. Necha yil yurding Rossiyada? 4 yil yurdim. Xudoga qasam bilan aytdim. Allohni nomini o'rtaga qasam bilan ayt. O'zing to'g'ri yurdingmi dedim. Zino qilmadingmi dedim. Ayt,
Kelinden soruyorum ben. Kudanın namını ortaya kasam kılaydı. Hıyanat kıldıymışsam kımadım diyebdi. Kımadım diyebdi. O gümün bilen. Bala ise kıktı. Allah'ın namını işkenden kim bu inine kaldı. Töre yıldan beri yürüdüm. Ben Kudadan korkam. Ben koysa hiç bunun kışını değilim. Pul verip kıl yaptı bunu. Pul verip fokşalarını. Koyunca yol topu yaptı. Ozi keptirse bu iş kımaydı mı? Sen aldın uzun yakara, uka dedim, karılıysan dedim, uzun kılgılığını kıp gelip demek ki sen, pakize hatını inesen, tohumat kılıyapsan.